Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana KAMAZ K58 2020-yilning oxiri 2021-yilda chiqqan. Mana ramalarni kraskalab chiqdik. Ko'rishlaringiz mumkin. Hafta kuniga bugun shanba, dam olish kuni. Hamma dam olyapti. 754 KAMAZ. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. O'tgangi safar videolarimda ko'rsatgan edim. Mana kuzovda tushirib, yorilib ketgan profillarni olib, o'rniga mana qalin profillar moslab qo'yib sarkarab chiqyapman. Shu pastda tayyor bo'lib qoldi. Dushanba va seshanba kunlariga Xudo xohlasa nasib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Va u yoqda ham 3 ta KAMAZimiz turibdi. Mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin.